Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi taqdim etadi. Sog'lom turmush tarzi bayramida ishtirok etishni istaysizmi? Kayfiyatni yaxshilashni va albatta nimaga qodir ekanligingizni sinab ko'rishni xohlaysizmi? Futbolka hamda kepkalik bo'lib va bosh sovrin 10 million so'mni qo'lga kiritmoqchimisiz? U holda sizni 19 may kuni Andijon shahrining O'zbekiston ko'chasida ichki ishlar boshqarmasi tomonidan otalik qolingan yoshlar va barcha ko'ngillilar o'rtasida o'tkaziladigan xavfsiz hayot uchun birlashaylik marafonida kutamiz. Ishtirokchi va mehmonlar uchun ko'ngilochar dasturlar ham hozirlangan. Tadbir boshlanish vaqti 7:00. Marafon starti 8:00 da. Xavfsiz hayot uchun birlashaylik marafonida faol ishtirok eting.